avvalambor assalomu alaykum kanalimiz hurmatli tomoshabinlari sizlar bilan men har doimgidek ozodbek do'stlar sizlarni bugalgi yana bir yangi juda ham chiroyli bir qavatli uy proyektida ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman do'stlar mana shu uy proyektlarimizni ko'pchilik ko'rish uchun layk tugmasini bosib videoymizni do'stlaringizga ulashing kanalimizda mehmon bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ng'iroqchani yosib qo'ying shunda mana shunga o'xshash yangi so'nggi chiroyli uy proyektlaridan birinchilardan bo'lib tomosha qilishingiz mumkin bo'ladi do'stlar mana uyimizning aylana ko'rinishini ko'rib o'tdingiz tepadan ko'rinishi bu uy loyihamizda do'stlar in o'lchami 40 qirq ga mo'ljallangan balandligini o'zingizni yeringizga qarab o'zingiz sharoitingizga kelib chiqqan holatda balandligini qilishingiz mumkin xohlasangiz 1 metr qilib padvali qilib qilishingiz ham mumkin bo'ladi bu uy loyihamizda har doimgidek tashqi o'lchamlarini aytib o'tsam videmiz boshida uyimiz mana shu oldi tarafimizdan bor bo'yicha uzunligi 20 metr 40 santimetrni tashkil qiladi yon bosh tarafimizdan esa bor bo'yicha uzunligi 14 metr 20 yigirma santimetrni tashkil qiladi ko'rib turganingizdek e mana bu uyimizni ikki tarafida mehmonxonalarimizni burchagida qirq santimetr ichkariga va qirq santimetr tashqariga chiqqan joyi bor ana shu uyimizni uyimizga chiroy baxsh etish uchun ana shu holatda qilingan xohlasangiz siz tekis to'rtburchak holatda qilishingiz ham mumkin bo'ladi mana shu yerni qirq santimetr qirq santimetr ichkariga kiritmagan holatda endi ichki xonalarni birma bir tanishtirib o'tsam o'zi joylashtirilgan mebellardan ham bilib olsangiz bo'ladi qaysi xona спальный xona qaysi xona qays, bolalar xonasi yana o'zim ham aytib o'tsam bu proyektimizda ikkita mehmonxona joylashtirilgan uyii yonbosh qismida oldi qismida ikkita mehmonxona joylashtirilgan ana shu mehmonxonalarimiz orqa tarafida yuvinish xonalari joylashtirlgan ikkita yuvinish xonasi bor va yuvinish xonalarini orqa tarafida kattalar yotoqxonasi ya'ni ikkita yotoqxona kattalar yotoqxonasi ikkita bolalar xonasi joylashtirilgan va uyimizni o'rta qismida bolalar xonasini o'rta qismida кухня xonamiz ya'ni oshxonamiz joylashtirilgan oldi tarafimizda esa uyimizni o'rtasida qismida oilaviy o'tiradigan xonamiz joylashilgan xolimiz joylashilgan ya'ni va uyimizni uyimizga ikki tarafdan kiriladi kirish yo'lagimiz juda ham kichik emas juda yaxshi chiroyli katta bo'lgan kirish yo'lagi uch metrni tashkil qiladi endi ana shu yerga mana shkaflarimizni garderoblarimiz o'rnatilgan mana shu yerda kiyimlaringiz ni joylashtirib qo'yishingiz mumkin bo'ladi mana bu tarafda ham joylashtirilgan o'lchamlarni endi birgalikda ko'rib o'tamiz beton ko'rinishini ko'rib o'tsak mana beton ko'rinishi ikkita bolalar xonasi ikkita kattala o'rtaxonasi ikkita mehmonxona ikkita yuvinish xonasi oshxona va oilaga o'tiradigan xonalardan iborat bir qavatli uy proyekti o'lchamlarni ko'rib o'tishimiz mumkin oldi tarafdagi mehmonxonamizdan boshlasak mehmonxonalarimizni ichki o'lchami eni to'rt metrni tashkil qiladi uzunligi yetti metrni tashkil qiladi qirq santimetr qirq santimetr kirgan joyimizgacha bo'lgan uzunlik olti metr oltmish santimetrni tashkil qiladi uyimizni o'rta qismida joylashtirgan hovlimiz oilavi o'tiradigan xonamiz to'rt metrga olti metr qirq santimetr orqa tarafdagi kuhni xonamiz esa uch yarim metr uzunligi eni to'rt metrni tashkil qiladi qolgan bolalar xonasi katta o'toq xonasi eni uch yarim bo'yi to'rt metrni tashkil qiladi barcha xonalar bir xil yuvinish xonalarimiz bir oltmishga biru sakson kirish hovlimiz kirish yo'lagimiz yeni 3 metrni tashkil qiladi eshigimiz joylashtirgan joyimizda uzunligi 5 metru 30 santimetr oilaviy o'tiradigan xonamizdan yuvinish xonamizgacha bo'lgan uzunlik besh metru qirq santimetrni tashkil qiladi man ko'rib o'tishingiz mumkin o'lchamlarni sekin asta ko'rsatib o'taman qog'ozga tushirib olishingiz yoki skrinshot qilib olib olishingiz yoki mana shu uy proyektini qilmoqchi bo'lsangiz ustalaringizga ko'rsatsangiz hmm. bemalol tushunib qilishlari mumkin mana shu uy proyektimiz mana bu yuvinish xonalarimizni ichki devori eshik o'rnatilgan tarafidagi devori yigirma santimetr beton eniga mo'ljallangan va oilaviy o'tiradigan xonamiz va кухня xonamizni ajratib turgan uyimizn o'rta qismidagi devori betonimiznin o'lchami yigirma santimetrga mo'ljallangan ya'ni pishirilgan g'ishtga mo'ljallab betonimiz quyilgan qolgan joylari betonimizni n o'lchami qirq santimetrga mo'ljallangan ko'plab murojaatlar kelib tushyapti mening telegram manzilimga birma bir opa uka aka uka singillarimizni iltimoslarini birma bir taqdim etib boryapman o'ylaymizki mana shu taqdim etib borayotgan ta bora kanalimizga yuklayotgan videolarimiz sizlarga foydasi tegayapti sizda ham menga savol yoki murojaatingiz bo'lsa opisaniyada telegram nomerim bor ana shu telegram orqali menga murojaat qilishlaringiz mumkin bo'ladi mana do'stlar mana shu bilan qisqacha videomiz o'z nihoyasiga yetdi kelgusi videolarda ko'rishguncha xayr sog' bo'ling salomat bo'ling bizni kuzatishda davom eting bizdan uzoqlashmang e'tiboringiz uchun rahmat